Assalomu alaykum, Namangan uylari kanalining qadrli obunachilari. Hurmatli qadrdonlar, mana bugun sizlarga yana bir Namangan shahar 6-chi kichik nohiyada joylashgan Eurolux 3 xonali kvartirani e'tiboringizga havola etamiz. Hurmatli obunachilar, ushbu kvartiramiz 6-chi mikrorayon, 6-chi mikrorayon Namangan. Ta'mir holatlari aniq darajada, 3 xonali, qavat ham qulay, 3-chi qavatda joylashgan. 2 sanozil, oshxona jihozlari barchasi o'z o'rnida shakllantirilgan. Qiziqqanlar, marhamat, bemalol tomosha qilib chiqishingiz mumkin. Sizlarga ta'minlayotgan mana bu 3 xona Eurolux kvartirasi yoqyaptimi? Albatta yoqishi mumkin. Chunki ta'mir holatlari ko'rib turibsiz, a'lo darajada. Sharoitlar ham o'z o'rnida shakllantirilgan. Kommunal xizmatlarga keladigan bo'lsak, gaz, suv, svet, kanalizatsiya barchasi o'z o'rnida shakllantirilgan. Sizga albatta yoqishi mumkin. Qayerda deysizmi? O'sha aytganimdek, 6-chi kichik nohiyada joylashgan. Ya'ni mashhur savdo do'koni yonidan shunday kirganingizda, yangi qat ko'targan ko'p qavatli uyda joylashgan. Agarda sizga yoqqan bo'lsa, kutib o'tirishga hojat yo'q. Zudlik bilan mana bu qo'lim ostidagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Uy egalariga bog'laning va mana bunday chiroyli va shinamgina 3 xonali kvartirani egasiga aylaning. 3-chi qavatda joylashgan. Hurmatli do'stlar, qiziqamiz, e'tibordan chetda qolmasin. Sizlarni doimgidek Namangan uylarida kutib qolaman. Vau, bo'ldi ya.